2003 yılda ishlab chiqarilgan obunachilar. Uzata yol mana xohlasalaring tayyor Isuzuga o'xshatib qo'yilgan. 89 akalar Mercedes shovozlariga. Bortlisida mana yana 2014 yılda ishlab chiqarilgan akalar mana. Ko'rishlaring mumkin buni ham. Forlan shovozlariga. Andijon mashina bozoriga mana ko'ryapsizlar, men sizlar ham chiqarkan. Yakka balonlar. 2014 yılda ishlab chiqarilgan obunachilar. Changan ishqozlariga mana. Bort uzunidan necha metr u? 3 metr mi? 390 mi? 290 mi? Xo'p, aziz obunachilar, barchaga assalomu alaykum. Gurzoy avtomobil minmoqchi bo'lgan akalarimiz bo'lsa, gazellardan so'rga qildik. Ota yo'llardan so'raganlarga ota yo'l. Undan tashqari Changan ham bor. Forlan so'ragan akalarimiz bordi. Forlanlardan so'rga qildim. Yo'qsa bir donda like bosib, kanalga birinchi o'rinda obuna olib qo'ysalaring, Andijon mashina bozoridan sizlarga chiroyli qilib gurzoylardan so'rga qildik. 9068 Telegram raqamimizni qo'yamiz. Bemalol Telegramni yozsalaring bo'ladi. Har qanday reklamalarni qabul qilamiz. Hammaga omad tilayman. Sog' bo'linglar. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlarida o'z do'konlariga ega bo'lgan Sof savdo internet magazini 8 yildan beri o'z klientlariga xizmat ko'rsatib kelmoqda. Endilikda biz kirib kelayotgan Ramazon oyi munosabati bilan barcha tovarlarimizga skidkalarimizni e'lon qilamiz. Bizning do'konimizda joynamoz, tasbih, Qur'on kitob, do'ppi, shularni xarid qilishingiz mumkin va ro'za-i Ramazon oyida ota-onamizni xursand qiladigan ataydan tayyorlangan podarkalarni xarid qilishingiz mumkin. Qolaversa, sog'ligimiz uchun kerakli bo'lgan alxadayi, qorasedani yog'oz, ozdirish, semirtirish, soch soqol chiqarish, bo'y o'stirish mahsulotlarini chegirmalar orqali xarid qilishingiz mumkin. Eng asosiysi, har bir klientimizga addushi podarkalarimiz bor. 2014 yılda ishlab chiqarilgan aziz obunachilar, Changan ishqozlariga mana. Bort uzunidan necha metr u? 3 metr mi? 390 mi? 290 mi? O'zingiz minib yurganmisiz yo faqat sotish kerakmi buni? Ha. Kraskasi qanaqa? Yengil bo'lgan. Yengil kosmetika bo'lgan, ha? Xo'p, aziz obunachilar, metallar qo'yilgan yakka balonlisi. Akamiz faqat sotuvchi ekan. Minmagan ekan mashinani. Turgan mı bu aka mashina? Minilmasdan turgan mı? 67000 yurgan. Ha, 67000 yurgan mashina. Minilmay qolib ketgan mi endi aka bu? Ha. Foto tayyorlab chiqdim. Ha, 67000 yurgan ekan. Egasi Rossiyaga ketib qoldi. O'tkizdirishda hali muammo bo'lmaydi. O'zingiz bilan turadi. Ana bortlarini ham ko'rasizlar. Nechtali metallar aka? 2ta mi? Bitta. Bitta u yoqda yo'q ha? Metan mı? Propan mı bu? Propan. Propan eken. Propanı bor. Ana balonlarni ko'ringlar, yaxshi holatda risol qo'shtirilgan zapaska bor. Ramasi butun akada mana. Rama butun. Ana ko'rinishlari. Motor hadovoylari zo'r. Motor hadovoylari yaxshi, ha? Motor hadovoylari yaxshi. Necha pul so'rayapsiz aka buni? 9000 dollar. Kema bor. 1,5 2 tonna yuk ko'taradi bemalol. Tent ruxsati 2,5 tonna? 2,5 tonna. Tent ruxsati bor? Ha, bor. Tenti bormi? Yo'q, bor. Tenti yo'q. Faqat ruxsat bor. Mana shu holatda turibdi. Qancha qilishdi aka bugun? Nar bo'ldimi? O'tgan bozormi? 7,5 atrofida qilishgan, bergayiz yo'q. Qo'shilsa sotiladi. Telefon nomer? Faqat naqd pulga. 94lik. 219. 80-40. 80-40. Akalar, 7,5 minga qo'shilsa sotiladi ekan. Shunaqami? Shuna dedingiz-ku? 2014 ekan yili, propani bor ekan bir tarafida. Qiziq bo'lsa mana kelishtirib beradi. Motori, hadovoylari qo'yilgan 2,5 tonna bemalol yuk ko'taradi. Bo'ldi aka. Xo'p, hurmatli obunachilar, Mercedes ishqibozlariga. Andijon mashina bozoriga mana ko'ryapsizlar, Mercedeslar ham chiqar ekan. Yakka balonlar. Bu kraska bo'lganmi? Yaltilatib qo'yibsiz-ku. Polni kraska 308 da. Motori qanaqa buni? 601. 601 motor. Nechta metani bor aka? 250 tali metani. 2 ta kilometr yuradi. 2 ta 50 talik, ya'ni 100 talik obshi. 200 kilometr bemalol yuradi. Rullar mexanik, ha? Muarasxot yo'qmi aka? Aka,
Kuzda sentyabr oyda motor karofka yangi bosildi. Doloy muloy. Ha. Mana ekan. Magnitofoni, pulligi, chixoli. Avtobusda sidinasdan qo'yib qo'yibdi mana kamiga. Gap yo'q. Uzunligi qancha ekan buni? 360 ga 190. Konteyner bord baquvvat bo'lishligi uchun mana. Ko'ringlar akalar, uncha-bunchaga bukilmaydi bu. Balonlar yaxshi ekan. Balon rasxat ham qilmaysiz. Olasiz, sezonga yaraydi mana. Chiroyli qo'yibdi. Aka keling endi qochib turasiz endi. Rasmga o'tib chiqib qolmang videolar. Mana taglar. Keling, 2000 dollar soruyor dolarından. Bir tane 1.650 dolar. Neç pul eke? 8.5 bin dolar eke var. Kızıl bosa. Bir İki yarım tonla bu yem kurtar abi. Bir malak. İki yarım tonla. Bir tonla 900 falan oluyor. Bosa orada eke. Ha. Bak bitti bir tonla 900. Belki bir tonla 900. Neç pul dik orada eke bazarda? 72 kıl işte eke. 7200 dolar kıl işte. Koşarsa satarsın. Nah, 100 dolar koşup basam satarsın ki? Bir 100-200 ekan da, mıca lan? Bu oldu, telefon kılış olsun, geliş olas. Telefon numarası? 88 bek. 971. 0171. 0171 rakamı geyem. Kongraklı orası, ekele geliştirip verirdi. Benim oğla, tent kuruksa top bölgen ha ki? Afsana tabi ki gap yok. Ne dese ki? Afsana tabi ki gap yok. Ha, gap yok ekele. Bana. Balonu yenge. Bu oldu, balonları. Rahmat aka. İkita balon yangi, orqasi ham chidaydi. Orqa ikita balon yangi aka. Xitoy balon bosib qo'ydim. Orqaga? Standart yangi aka. Bo'ldi. Motor qilib qo'ydim deyapsiz-ku. Motor forlar. Yo, ikkita yo'q. Ha, 2014-yilda ishlab chiqarilgan akalar mana. Ko'rishlaring mumkin buni ham. Forlantish qozlariga. Qo'sh balonli forlant, metani, propani bor mana, qaranglar. Ham metan ham propanga yuradi. Balonlar ham katta balondan qo'yilgan. Kiyan yukini ikkitasini olib ketadi akalar bular. Bu Xitoyning mashinasida bitta narsa bor, har bittasi lyuki bo'ladi. Hammasida mexanika. Oynaklarni ko'taridan qon, knopkalar bu yoqqa joylashgan mana. Yurgani qancha endi? 150 ming yurgan. 150 ming yurgan. Chexol qo'yishgan. Ha, Starex motor qo'yilgan. Starex motor ham metan ham propanlashtirib qo'yasiz. Tentga ruxsatlari bor. Bor. Tentga ham ruxsati bor ekan akalar. Ko'rinish. Bunisi metan ekan, bunisi propan. Lekin mana ramas akalar. Tag'iga qo'shib qo'ying, endi duvga qo'shganda endi. Qani aka? Ko'rinishlar. Zavodskoy bort. Lis qoplangan tagiga. Ha, salonlarini ham oling. Balonlarini ham oling. Balon qashdi yangi ekan, ha? 15lik. 15lik balon. Bitta metani bor, bitta propani bor. O'sha ko'rdim. 11000. Oldiri sor bo'lgandan keyin yukni ko'p oladi akalar. Qasini? Ha, bo'ldi. Mana bu yo'lni ramasini ko'ringlar. Prosta kraska qilib chiroyli qilib qo'yilgan. Shu bu mashinani olib borganingizda yangi deb qilib rasxodsiz tayyorlab qo'yilgan mashina. Metanda qancha yuryapti endi aka? 2 metan 350 yuradi. 350 yuradi. Starex-da bu o'shaning uchun. Propanda ham shunaqa atrofda yuradi. 700-800 yuraganda, ha? Ikkovi bu. Bu nechi pul bu? Buni 11000 deyapti. 11000 dollar akalar mana. Xohlasalaring, bemalol sotib olsalaring bo'ladi. Konditsioneri bormidi?
Kanisterlar yok, lakin tepesi lüküyen bu arakalar. Değil mi Allah, 3 tonlarını gördüm değil miydi? 4 tonlarını yiyem Allah'ım. 4 tonlarını yüküyem olur adık herkeler. Kız babası. Allah'a geç korusunlar. Telefon numar? 90'lik. 259. 39-79 rakamı. Konraklı şuraya. Bu yerde tınlalgan cevabı bırakın. Evet. Bitti şeydi. O genceye yakışı. Buldu. Konraklı şuraya bu nasıl? 89 akılar. Mirisi şıkvazlar. Bordlisi de bana yani bitti. Yakke baloğlu metalları bu aradan. Bana koşulayım ki. Motoru kanak? 62. Eşim. 602 metan stonoka bu gen. Rollar giderek ya. 602 motor. Freska soğuk adam ahmak bol adam ha. Bütün ne suya gege? İşte metanı var. 2-65'lik metanı var gege lanına. 3 kişilik. Magnetofon yemiş miydi? Kalın kela uğruna atılıyor. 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 Yani içe yakalar. İyi kantiner board. Kantinerde pahalı bu. Bak bak bu abilesler. Verdi iki de metan ha. Uyakta bu yakta metanı var. Ramalar bütün mü? Bu radno mu ki? Kesilgen ha? Zapas gelsin bu ormana. Bana görünüşü. Oo. Bana. Miyemen diye hekelerimiz bu ise. Bugün hem kumrak oluruz da. Bunu hem narkını geliştirip verirdi. Temir. Ana çiholları, poliler kılınca bana. Afsan atı belki. Şu 8 dakikalar. Neç bu lindeki bu? 8-20 dolar. Kemi var. Neç ton dolar adı? 3 ton dolar. 3 ton da benim ola götür adı. Tent kuruksadı var. Bugün bozarda qancha qildi? Bozarda qilish yap, har xil aka. Aytsangiz o'shanga qarab qo'ng'iroq qilishadi. Shtobali kam puli bor. Qilishyapti, 7.5 tepasida sotilar ekanda. 76 tepasi bo'lami shunda? Qo'shsa sotamizmi? Telefon nomeringiz? 94lik. 732-2000. 732-2000. Bu raqam ekan, ha? Metanda qancha yurishini bilmaysiz? Bilmayman, 150 tepasi yuradi. İkide 65'ten mi? 65'ten. 150 tepesi yuradı. 3 tonla benim oğlu yukarı taradı akıra. Kayırdaki bu akıya hazır? Calak. Calak uduk. Motor rast oturmuyordum ha? Zadimosları yakışak ya. Motor, Zadimos, hamle o joyda. Rolu giderek ya akıra. Miner mi oğlu olsa? Benim oğlu. Konraklı olsa. Tentkem ruhsatı var. Andijon bozoridagilar 2005 yılda ishlab chiqargan qo'sh balonli gazel ekanlar mana. Gazel ishqozlariga ko'pchilik talab qiladi gazel. Deganlar uchun. Ochinchak bu qana ochdi. O'zi shu yerda sinib qoldi, mo'jallashib ochilajaklar. Motori qanaqa bu? 24-10 metani bor. Motor rasot yok ha? Yok. Motor rasot kimiydi? Uzunluğu kaçta bortunu? Toru 20. Toru 20. Kontener bort. Akeler. Takiler yem kontener. Benzin. Koş balonlu bana. Koş resor. Neşte mi tane ki? Üçte elikte, tek deyken de ortada. Ortada üçte elikte elik bana. Bak kısımları.
qo'shimcha radiator bor. Shtoba qizishiga. Qizishini oldini oladi aka. Ha. Xo'p, necha pul so'rayapsiz? 8,5 ming kami bor. 8,5 ming. Motor rasxoti yo'q. Yo'q, yo'q. Necha tonna oladi aka bu? 4 tonna oladi. 4 tonna. Kolonkasi ham bor aka mana kamiga. 4 tonna olaveradi. Bugun qancha qilishdi bozorda? 7,5 ming qilishdi. 7,5 ming narx qilishdi, bergingiz yo'q. Yo'q. 7,5 ming qo'shib sotamizmi? Ha, qo'shib. O'zi necha pul deyapdingiz? 8,5 ming. Tent yo'q. Yo'q. Faqat ruxsat bor. Yo'q, yo'q, ruxsat yo'q. Ha, tentga ham ruxsat yo'qmi? Yo'q, ruxsat bor. Ruxsat bor bo'ladi. Olgandan keyin motor qilaman, unaqa zadim ustav ochishyapti degan narsa yo'q aka. To'g'ri, zo'r. 4 tonna 5 tonna olaveradi. Qo'sh balonku bu, ha? Gazellar mana. Qo'sh balonlar sizlarga. Qiziq bo'lsa aloqaga chiqarasizlar. Narxini kelishtirib beradi. Yetmay qolgan kutib bera olamizmi aka? Aka? Kutib berish yo'qmi? Faqat naqd pulga. Faqat naqd pulga. Yetmay qolganini kutib bera olmaysiz. Qayerdagi o'zi bu? Andijonniki. Andijon o'ziniki. 2003-yilda ishlab chiqarilgan azobunachilar. Uzoqta yo'l mana xohlasalaring tayyor Isuzuga o'xshatib qo'yilgan. Tentoka. Shturkam tepa aka? Aka, shturkalimi? Shturkali. Motor o'ziniki, ha? Qancha yurgan bu? 43. 43 ming yurgan. 43 ming yurgan akalar. Chixollari qilingan, polilari, linom, hamma yoqib qo'yilgan mana tayyor. Yurgani 434 mingmi? Yo 43 ming ekan u. 434 mingni qo'yibman. Ha, yoqilg'i metan. Buni yangi qildingiz shekilla. Biroq chiqingiz yo'q-da bu. Yangi qilib qo'yibdi akalar, metani bor, ikkitadan akkumulyator shtobi zavod qilishga tezroq bo'ladi. Yangi balon mana taglarini ko'rishlaringiz mumkin. Ramalari, risol qo'sh risol akalar. Voy voy. Qurax tashab, sarqasin aka. Ochinchi bir ko'rayapsiz ichkarisini. Tepa shturka yig'ishtiriladi. Nech kuba endi? 23 kubadan oshiq. 23 kubadan oshiq. Uzunligi qancha? 5 metr ekan akalar uzunligi. 23 kubadan ortiq deyapti. 220 i balandligi ham 200. Teng qilingan ekanda aka. 220 dan akalar. Tayyor. Mana taglarini ham ko'rishlaring mumkin. Egas qay qolib qoldi. Nech pul endi aka? Keng endi buni savdosi. Men aylanaverpas do'xtari. Narx qancha endi buni? 21 ming dollar. Kami bor. Qanchani ko'rdi aka bozorda? 17,5 ni ko'rdi. 17,5? Bermadingizmi 17,5 ga? 17,5 narx qilishgan ekan, berga yo'q ekan. Qo'shilsa sotilar. Barterga ham kelishaveramiz. Kelishaveramiz. Devo bo'lsa, yangiroq bo'lsa, kelishaveradi. Telefon nomeringiz? 94. 94lik. 527. 527. 7150. 4 tonna, 5 tonna, o'zi 8 tonnagacha olaveradi, ha? Olaveradi. Dokumentda qancha? 5 tonna. Dokumentda 5 tonna ekan akalar. Bemalol Toshkentga ham qatnasalaring bo'ladi. Qizib ketib, qaynab ketib, unaqa ishlar yo'q. Qo'shimcha radiatorgacha qo'yib qo'ygansiz, motorlargacha qilib qo'ygan. 53 ming bo'lgan, motor ham qilinmagan bo'lsa kerak, ha? 43 ming. Gazga ham 43 ming. Bir yo'l motorni ko'rsalarni yangilab qo'ygan. Ha. Bo'ldi, bo'ldi. Qayerdagi uyda aka bu? Asaka. Asakaning mashinasi. Xo'p, aziz obunachilar, barchaga assalomu alaykum. Gurzoy avtomobil minmoqchi bo'lgan akalarimiz bo'lsa, gazellardan so'rab qildik. Ota yo'llardan so'raganlarga ota yo'l, undan tashqari Changang ham bor. Forlan so'ragan akalarimiz bordi. Forlanlardan so'rab qildim. Yo'qsa bir nomda likeni bosib, kanalga birinchi o'rinda obuna olib qo'ysalaring, Andijon mashina bozoridan sizlarga chiroyli qilib gurzoylardan so'rab qildik. 9068 Telegram raqamimizni qo'yamiz. Bemalol Telegramni yozsalaring bo'ladi. Har qanday reklamalarni qabul qilamiz. Hammaga omad tilayman. Sog' bo'linglar.